idora bilan eski rasmlarni ko'rib, qarab chiqyotgandik. Bularni qaynotam bilan qaynonamlarni to'ydagi rasmlari va yana ham zo'r rasm ko'rsataman hozir sizlarga. Mana Nilufar Usmonova, Nilufar opa maktab tugatayotgan yildagi rasmlar. Rassa nima deydi? Hali ham shunday yoshsiz, o'zgarmagansiz, qaranglar. Mana sinfdoshlar, Nilufar opa. Siz bor rasmlarni hammasini topib chiqdim. Ay. Mana. Zo'r ahl sinfdoshlar bo'lgan ekansizlar. Ko'rgan odammi?